Alisherbek Navoiy so'lab berdi ruboiy. Onda to'r satr gap bor, o'zinga olma jabor. Qani xatga bir qara, undan sifatni izla. Do'stim bir raqam bilan o'lcha bo'lar dunyo ham. Mendan so'ra, birga bir ne bo'lur kichik taqsir. Mening javobim aniq. Birga bir bo'lar do'stlik. Ariliqqa solma sifat, sendan so'rayman falak. Do'stim omon bo'l bugun, zora ochilar ko'ngil.